Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Xullas, kvartira sotilyapti. Samarqand shahar vokzal Saodatda joylashgan 77-chi seriya aziz do'stlar, 4-chi etaj, 32 ming dollar dogovorni. Agar kimga yoqsa, biz bilan albatta bog'lanishi mumkin. Nafaqat bu uy, xohlagan uy topib beramiz. Xudo xohlasa nasib etsa aziz do'stlar, kommentariyada nomerimiz bor va opisaniyada ham nomerimiz bor. Biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Marhamat, videoni ko'ring va like bosing.